Yerlik qo'y keldik bugun mana bir dehqonning uyida butun yerlik qo'y a boshdan ma boshqacha arzon beryapti, qimmat beryapti. Arzon beramiz, arzon beramiz. Buni qanday qadar bermas? Bu qo'yni o'zim shu 7 oyning 17 kuni barinda olgan. Ha. Haqiqiy yerli qo'y go'sht yetim degan tuqqanga arzon muvofiq qilib beramiz. Mushalar tirik holatda esa tirik holat bo'lishi Ha. Agar go'shtni so'yib qilib bersin deb qolsam, mishat o'z ko'zi bilan ko'rdi. Ha. Tanlig'ini so'yib qilib berma, go'shtini jonlab ekesin bo'ldi. Manda turg'in ko'rib ekesin bo'lar. Arzon baho qilib qilib berma. Qaysidan kes shuni qilib bermas. Ha. Anandiki ma qo'y hamda bizning aqtoni yerlik qo'ylar ekan, yana bir deb qo'yay. Ma sheyinlik film tortyapman, ma o'zim bildigan necha sarli sotgan odamda film tortlamada chiqib qo'ygan film emas ma u. Xo'sh, undan yana ta'kidlaydigan bir ish. Agar mushna uydagilarga dadamliq, apamliq bir so'yab pasanglar bo'ldi desanglar, hammasi hampetda tirik qilib turgan bo'ldik-ku. Ha, so'yib qilib bersa, so'yib yo'l so'yib bersam bo'ldi. Ha. O'z kelib, o'z kundan ko'rib, Ha. mishat so'ydirib ekesin bo'ldi. Telefon nomerini deylar. Aloqa qilish telefon nomeri 135 79 57 57 69. Undar o'rtaq. O'rni ko'silda juma billah. O'tinlam kelib o'zingni ko'rib pasanglar bo'ldi. Bakmo tushunmayman. Yog'ini tutib boqdim. Ya qo'yninki Ha. normal holatda. Bak yog'liqim chiqmaydi, o'rg'im chiqmaydi. Man qasam bakmi semiz emaskan, shu boyam degandim. U bak semirib ketmay bo'lsa, bak yog'liq chiqdi dedinglar. Ha. Ashtoqlamda. Bak sen o'tkazma yog'liq qo'ygandan keyin hozir kichik bolam yog' yemaygan bo'lib ketdi. Ha. Yog'dan kichik bola qashlig'im bo'lib ketdi. Shu normal holatda. Ma uyda qo'y so'yib yeydiganlar bo'lib qolsanglar, masalan, Alloh tavsiya qilman juma. Hamda boyam ko'rinishni sizlarga bunda apada qo'yni qator turish uchun. Bu rasli qo'noq beradigan gap, buni nima bersizlar? Buning kunjir, qo'noq, Ha. kipak shu razli. Katta postaga yapaqman juma. Aslida kaps xo'radan dapanchi qamroq ochdim beramsizlar. Ha, tapancha bermaymiz qo'yga. Ha, uni bermamsizlar. Buning shu qo'noq, silos asosan yeydi. Bersizlar. Ya bo'lsa, halqi xotinlikniki kopidan beringlar. Ya. Ay, hotellik bola kavob qilib bo'g'ida qo'ylar. Mama, ay qasab uningga shu Abduqodir kam so'yab berdi. Xo'sh, achchiq chaqchaq bo'lishsa, odamlar qilib qolsam, o'sha ag'inam telefon qilsangiz, o'rnini deb berdi, ko'rshab deb qo'yinglar.